Mister Qaha, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Bir minutga qarang. Aha. Rosh Keramikaga obuna bo'lib, menga videolarga layk bosgan bo'lsangiz, 100 dollar shitir, aka. Obuna bo'lgan ekan. Bitta ko'raylik. Kim? Kimchi? Qahramon akadan hozir ko'ramiz. Instagramda ko'rib turasizlarmi o'zi? Men ko'raman mana. Kim akkaunti bu? O'zimniki. Mening nomim chiqadi o'zi, ha. Rosh Keramika. Obuna bo'lmagan ekansiz. Bir so'mim yo'q. Qarang, obuna bo'lib qo'ying. Va mana bunisini oling. 1 dan 50 gacha, aka. O'ziga yoqqan sonni ayting. Endi biz 7 da. 7 mi? Давай, sanang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20 chiqdi. 20 ming, 20 ming. Oling, oling. Ya, olmayman. Oling, oling, hop deng, oling. Bu o'yin bu, aka, o'yin. Aka, nima deysiz? Agar obuna bo'lganingiz 100 dollar yutib olishingiz bildingizmi? Borib obuna bo'lmayman kechqurun. Obuna bo'lishsinmi, aka? Ha, qog'ozlar obuna bo'lsin. Qahramon akam muxlislari bormi? Kommentariyaga yozamiz.